Hürmetli kuzatuvçilarimizni hosila bilan mana shu chiroyli oyoq kiyimlarimizni tekinga kiygan klientlarimizga berib yuboramiz. Bilasizlar, bizning uchta filialimiz bor. Sergelida, Chilonzorda va Farg'onada. Hozir Sergeli filialda biz va qadr qo'ynashdan oldin do'kondagi ozmi ko'pmi bo'lgan tovarlarimizdan ozgina obzor qilib ketsak, sizlarga ham yaxshi, bizga ham yaxshi. Qarang, shunaqa chiroyli obuslarimiz 99 mingdan bo'lib ketdi. Xullas, bu qatordagi barcha tovarlarimizdan, narigi qatordagilar ham, xullas, hamma-hammasi 99 mingdan basanovka, shlyovka, xilma-xil variantdagi krossovka, makasinkalarni topishingiz mumkin. Nima deydi, 80% Xitoyniki, 20% o'zimizdan ishlab chiqarish, lekin ishlab chiqarish bo'lsa ham sifati yaxshi. Bundan tashqari, bu qatorimizda shunaqa korobka dokumentli Dior, Hermes, Fendi, Chanel, turli xil brend va korobka dokumentli sumkalarimiz yig'ilgan. Katta kichkinaligiga qarab narxi chiqariladi. O'zingizga yoqqanini tanlab olsangiz bo'ladi. Bunaqa Fendi variantlarimiz bor. Dior suyuvchilar uchun Dior variantlari bor, qizlar. Plus sutekin narxlari, o'rtalar boshqa joylarda bunaqa qorobka dokumentli sumkalar 300 ming, 400 ming, 500 ming, 600 minggacha sotiladi. Ikkigan erkaklar uchun ham shunaqa Xitoyniki bo'lgan tapchiqlar keltirildi. Bular korobochkaning narxlari 120 ming so'mlar, razmerlari 39dan 45, 44, 45gacha. Bu variantlar ham bor. O'zingiz oyog'ingiznikini ko'rsating. Turmush o'rtog'im ham o'zlari kiyib olgan, mana. Bundan tashqari erkaklar uchun bu yo tarafda mana o'sha ayollarimiz turmush o'rtog'i bilan akasi bilan kelib, ularga ham xaridlar qilishyapti. Setkali, yumshoqqina, varmaydigan, qiz varmaydigan shunaqa krossovkalarimiz ham bor bu qatorimizda. Faqatgina bu qator bilan chegaralanib qolmaymiz. Kasani yoniga kelsangiz, shunaqa mini sumkalar ham bor mana. Qancha komis variantlari bor? Qanaqa variantlari bor? Qanaqa shirin turadigan variantlari bor? Xullas, kichkina sumkalarimizni barchasi 69 ming so'mdan, bu qatordagilar hammasi 69 ming emas. Har xil narxdagilar ham bor. Qanaqa toshli variantlar, masalan, boshqacha narxi. Yo, sizlar uyalg'on reklama qildinglar deb yana jalba qilmaydi. Narxi endi har xil o'ziga qarabdi. Bundan tashqari mana xalqchil qatorlarimizdan biri 35 ming qatorimiz. Bu qatorda shunaqa chiroyli toshli, toshsiz tapchiqlarimiz ham mana ko'rishingiz mumkin. Bundan tashqari unaqa bolajonlarimiz uchun o'g'il bolalarga ham, qiz bolalarga ham tushadigan Xitoy krossovkalar bular 34 dan boshlanardi razmerlari, adashmasam. 32 ham bor ekan daraja. 37 gacha. Tuflilarimiz makasinkalarimiz xullas hamma-hammasi 35 ming so'mdan. Bu qatorimizni to'g'risida bo'lsa 49 minglik qatorimiz jamlangan. 49 ming xullas potikilarni barchasi 49 ming so'mdan. Xitoyniki ham bor bu qatorimizda, o'zimizni ishlab chiqarish bo'lsa ham kachispasi yaxshi variantlari ham bor. Xullas, hamnaqa muz qo'y, ya'ni erkaklar uchun ham bo'lgan shunaqa tapchiqlarimiz bor. Hamani siyomlisiga aylanib ulgurgan crocs tapchiqlarimizni ham topishingiz mumkin aynan shu qatorimizdan. Xitoyniki crocslarimiz. Bunaqa nejni, yengilgina, ixchamgina bo'lgan xilma-xil ranglardagi tapchiqlarimiz bo'lsa 35 ming so'mdan. Bu qatorimizni yonida 99 minglik o'zi bu qatordagilar aralashma narxi deydi. 120, 130, 140 mingdan sotilyapti. Hozir hamma-hammasini 99 ming qilyapmiz. Mana narximizni, tovarlarimizni sifatini bilgan klientlarimizni ko'rib turibsizlar. Bozorda daje shuncha odam yo'q. Bizning klientlarimiz do'konlarimizga tashrif buyurib, xaridlar qilib ketishyapti. Bunaqa oyoq kiyimlarimiz ham bor. Makasinkalarimiz bor, yumshoqqina bo'lgan. Baletkalarimiz bor, ko'rishingiz mumkin. 99 ming so'mdan. Xitoy obuslari bu qatordagilar barchasi. O'ynab yuboramiz. O'yin o'ynaymiz, qatnashasizmi? Tekinga sizniki bo'lishi mumkin. O'zingiz chaqirib bering. O'zingiz chaqirib bering, men xolat bo'laman har doim.
o'ynaymiz. Tekinga oyoq kiyim yetib olishinglar mumkin. Qatnashasizmi? Kim qatnashadi? Uzoqdagi xaridorlarimiz aytishadi, biz borganda o'yin qiling deyishadi, lekin do'kondagi xaridorlarimiz qatnashib kelishmaydi. Qanaqadir kameradan qochishadi. Ishlayaptimi? Biz qatnashmaydi otasi. Qatnashib ko'rasizmi? Qatnashasizmi? Keling. Qatnashasizmi? Qarang. Oddiy savol beraman sizga, javob bersangiz shu oyoq kiyim sizniki bo'ladi. Bizani kuzatib turasizmi? Lekin oyim ko'p kelib turadilar bu yerga. Aha. Bizani nechta filialimiz borligini bilasizmi? 3-tami? Aha, qat-qatda. 3-taligini topdilar. Qatnashib ko'rasizmi? Mana bu kishi qatnashadi. Keling, qatnashasizmi? Gapir. Buni nima deyish kerak? Savol bersin. Oddiy savol beraman, javob bersangiz bo'ladi. Bizlar oylar ishimizni qayd qilamiz. Kelinglar bu xona tapish qilamiz. Kameraga qarab turamiz. Kameraga qarab. Qarang, mana shu tapchikani siz oyjoningizga olib berishingiz mumkin. Savolimga javob bersangiz. Bizlar nechta filialimiz bor deb bilasiz? Nechta? Yo, bilmayman. Siz bilasizmi? Bilmas ekanlar. Bizga podpiska bo'lib qo'yinglar o'rtoqlar. Kelinglar. Assalomu alaykum. Dondoningizga o'ynanglar. Aha, kelinglar. Ham bu tarafga o'tib oling. Keling, hamma yig'ilsin. Qara, ikkita qilindi bular. Yo'q, hammasi birga o'ynaversin. Bo'pti. Ikkita o'ynaydi. Siz bilan siz o'ynang, opa uka qilib. Ikkalinglar o'ynanglar, kim yutsa bittasi qatnashadi. O'ynang. Dondoningizga o'ynaysiz. Aha, kim yutsa qolaveradi aniq o'yinimizda. Boshladik. Don, don, siki. Yuttilar, siz chiqib ketdingiz. Endi ikkalinglar o'ynanglar. Bu ikkalasi o'ynab qo'yursin. Boshladik. Don, don, siki. Bu bolachamiz yuttilar. Bu bolacham o'ynatmasiz. Aha, ikkalinglar o'ynanglar. Don, don, siki. Bular yuttilar. Ikkalari qoldi. Kameraga qarab o'ynaymiz. Kim yutsa, o'sha toxtinglar. Kim yutsa, hozir mana shu oyoq kiyimni tekinga olib ketadi. Boshladik. Don, don, ziki. Don, don, ziki. Don, don, ziki. Yuttilar. Tabriklaymiz. O'y, chaqqon ekanmi? Gap turasizmi oila a'zolaringiz bilan? Yoqdimi sizga? Ha, yoqdi. Xudo xohlasa, keyingi yana ko'rib qolish, ko'ramiz degan umiddamiz. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. O'yinimiz qiziqarli bo'ldi. Sizlar ham kelinglar va shunaqa chiroyli oyoq kiyimlarimizni, ba'zi kunlar somkalar o'ynaganmiz, somkalarimizni tekinga olib ketishinglar mumkin. Bo'pti, bu qatorimizda qizlar, nariga tarafga o'tib oladigan bo'lsanglar. Jasmin tuflarimiz jamlangan. Qaranglar, o'rtoqlar, xaridorlarimizni keyin ko'rasizlarmi? Ba'zi opa singillarimiz kommentariyalarda yozishadi, shunaqa xafa bo'lib ketamiz-da, yolg'on. Bir nima, sifat yaxshi emas deyishadi. Sifat yaxshi bo'lmasa, narxlar rostdan ham shunaqa arzon bo'lmasa, buncha xalq kelmaydi bizning do'konimizga. Hammasi haqiqiy, o'rtoqlar. 3ta filialimiz bor, 3 filiallarimiz ham dam olish kunlarimiz ishlaydi. Bemalol borib yoki onlayn zakaz berib, admin kuryerlarimizga xarid qilishingiz mumkin sizlar ham. Qatorda 99 ming obunachilarimiz, jasminlarimiz 350 ming so'mdan ekigan. Bizning do'konda faqat pina obunachilar emas, sumkalar ham bor. Eng arzon sumka qatorlarimizdan biri 79 ming, 50 ming sumkalarimiz shu qatorda jamlangan. 50 ming so'mdan shunaqa chiroyli ryukzaklarimizni xarid qilib olishingiz mumkin. Xitoyda ishlab chiqarilgan, ichida yumshoqlari bor. Ham sumka bo'ladi, ham ryukzak bo'ladi bularimiz. Atigi 50 ming so'mdan. Mana xilma-xil rasvetkalarda. Ko'rishingiz mumkin. Va bu qatorimizda naqa o'g'il bolaligi ham, qiz bolaligi ham tushadigan ryukzaklarimiz bor. Bular 79 ming so'mdan. Ichida bolachalari ham bor. Bolachasi bor, ha? Bolachalari ham bor. Faqatgina bulamas, bu qatorimizda xilma-xil ryukzaklarimizni ko'rishingiz mumkin. Bunaqa variantlari bor, mana. Bizning maktab uchun-da ko'p ota-onalarimiz so'rashmoqchi, maktab uchun ryukzaklar bor qiling, vasilay. Keyin o'zingizlar uchun shunaqa chiroyli shanel sumkalarimiz ham bor. Bular 79 mingdan.
Bu sumkalarım zanjirlerim çok iyi ama. İyi zanjir yan var mı? Yumuşaklar. Bu sumkalarım zanjirde yan kod kina renkleri var. Kutayı ki. Keygen basıp. Aralaşma naqdiki oyoq kiyimlarimizda qatori qizlar. Bu qatorda krossovkalar ham bor, tapchikalar ham bor, slantilar ham bor. Xullas xilma-xil oyoq kiyimlarni barchasi Xitoyniki. Qaranglar, shunaqa chiroyli oyoq kiyimlarimizani, vashi chiroyli. 120 ming so'mga olsangiz bo'ladi. O'zim ham yaqinda oldim, mana ko'rsatib o'ting, oyog'imdagini. Chotdan oldim. Narxi 199 ming so'm, 35 dan boshlanadi razmeri. Buni mana oqi ham bor. Qorishilan ko'm 500 ham bor, qorasi ham bor. Yurishga ham udobni qiyin emas. Mana menga ham shunaqangi havosim ketdi o'rtada. Juda ham yo'q edi menga oyoq kiyim, lekin razmerim tugab qolgan ekan. O'sha 37 dan boshlab razmerlari qolgan, kichkina razmerlari tugab qoldi. Oyoq kiyimimizda 120 ming so'm. Qatorimizdagi oyoq kiyimimizda bo'lsa 99 ming so'mdan. Xohlaganingizdan 99 mingga xarid qilishingiz mumkin. Kablugi baland, past, ingichka kablukli, to'rburchak kablukli, xullas hamma-hammasi 99 mingga tushirganmiz. 190 mingdan, 120 mingdan sotilgan oyoq kiyimlar ayni damda 99 ming bo'lib ketgan. Siz ham xaridorlarimizga o'xshab kelinglar va mazza qilib xarid qilib ketinglar. Bu qatorimizda 69 ming oyoq kiyimlarimiz bor. Shunaqa setkali, makasinkali kelib, teglari gelvi, yumshoqqina, yosh tanlanmaydi mana. Ko'rasizmi yumshoqligini? Razmerlari 36 dan 40 gacha. Ikkigin bu qatorimizda Xitoyniki bo'lgan shunaqa platforma balandlikdagi oyoq kiyimlarimiz ham jamlangan. Bunaqa variantlar bor yosh qattilar uchun. Ikkigin domashni tapchiqlarimiz ham kelgan. Razmerlari bor, sifatlari zo'r. Har xil ranglarda, har xil rasetkalarda deb qo'yganmiz. Keyin bu qatorimizda ichi qizlar. Bunaqa korobkali oyoq kiyimlarimizdan juda ham ko'p ranglar bor. Bularni ham 69 mingga tushirganmiz. Makasinka sevadiganlar uchun bo'lsa, makasinkalarimiz ham bor. Xullas do'konimizga kelinglar, sizlar ham ko'ringlar, kiyinglar va xaridlar qilib ketinglar o'rtoqlar. Ayni damda Sergeli filialida biz Sergeli filialimizning manzili Sergeli 3-chi bekatdan chiqqanidan keyin Golden Life savdo markazi bor. Golden Life'da 2-chi etajda bizlarning shu MM Shop do'koni joylashgan. Videoga like bosib, yaqinlarga jo'natib qo'yish unutmanglar. Sizlarni yaxshi ko'ramiz. Kommentariyada o'zingizlarning izohingizni kutib qolamiz. Bizga obuna bo'lib qo'yinglar, chunki bundan-da zo'rlari, bundan-da arzonlari profilimizda bor. Charchab ketdim. Mana mikrofonda. Thank you.